Bizneslari zo'ri, газоблок ishlab chiqarish uskunalari mana Andijon taraflariga ketyapti. Mana bir komplektimiz. Unda ikkita qolipi, suv yonkisi, mana tepada 110 litrli shablonlari, arrasi, hamma narsalari bilan, mana мешалка lari bilan. Kimga shunaqa manaqa, mana ko'ryapsizlar, qolipni oqmaydigan, germetiklamaydigan yangi поколения da qoliplar, резка si, shunaqa qolip, газоблок ishlab chiqaradigan manaqa mini газоблок, tayyor kesilgan holatda chiqadigan, o'zini mana мешалка lari ko'ryapsizlar, har xil assortimentlardan bor. Газоблок avtomat liniyalari deysizmi, manaqa полуавтомат, avtomat резка li variantlar olib borib relslarga o'rnatib, ishga tushirib beramiz. Kimga shunaqa газоблок, пеноблок ishlab chiqarish uskunalari kerak bo'lsa, mana uskunalar, пеноблок iki, legolik, turbalik, yevrosi, mana har xil belida ikki qatorlik, обычный, hamma turlardan bor. Mana пена generatorlar ham katta, kichigi, 40, 50, 20si, o'ntaradigan bochkalar, xonalar bo'lish uchun перегородка lar, пеноблок, газоблок ka oid qanaqa savol javoblar bo'ladigan bo'lsa, uskunalar kerak bo'lsa, ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar.